To'xtatib. Qanaqa qilib? Ichiga. Ichiga. Hurmatli va izzatli Lutfullo Kamolov, Osmon Akromov, mana Qahramon rais to'y kiydiribdilar. 60 yoshli yubileylari munosabati bilan Qahramon buva to'y kiydirdilar. Mana haligi ostonib jo'r bo'lib turibdilar.